Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Biz xalq bilan muloqot inson manfaatlari yiliga bag'ishlangan uzluksiz ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Biz bugun O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi faollari va shu partiyadan saylangan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari bilan bo'ladigan bizning bugungi muloqotimiz tadbirkorlikning rivojlanishiga to'sqinlik qilish bu davlat taraqqiyotiga, davlat siyosatiga to'sqinlik qilish bilan barobardir degan shior ostida o'tadi. Bu aslo bejiz emas. Bugungi ko'rsatuvimizni mana internetda e'lon qilingan bitta material bilan boshlasak, bu endi rasmiy e'lon qilingan, mana Samarqand viloyati ichki ishlar bo'limiga yakka tartibda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlardan biri ariza bilan shikoyat qilyapti. Bu shikoyatda belgilanishicha, bu tadbirkor Kattaqo'rg'on shahar Agrobank filialidan qonuniy ravishda mol-hol olish uchun, chorva olish uchun hamma hujjatlarni topshirgan ekan, lekin ancha sansolardan keyin borib murojaat qilsa, undan $300 mana pora talab qilib, bu qo'lga tushibdi. Bunday hollar mana uchramayapti, tamomila bartaraf etildi desak ham, menimcha unchalik haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Mana partiya vakillari mana joylarda yurib, tadbirkorlar bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularni muammolarini o'rganishmoqda. Keling, mana shu muammolarga bag'ishlangan ochiq oshkora muloqotimizni davom ettiraylik. Marhamat. Avvalo shuni ta'kidlab o'tish joiz deb o'ylaymizki, shu yilning 5-mayda davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakili institutini ta'sis etish to'g'risidagi farmoni mamlakatimiz taraqqiyotida yetakchi sohaga aylanib borayotgan tadbirkorlik harakatini yanada rivojlantirish, ishbilarmonlik muhitini yangi sifat darajasiga olib chiqish uchun xizmat qiluvchi o'ziga xos yangi bir tuzilma bo'lib xizmat qiladi. Lekin masalan O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakili institutini ta'sis etilishi ham demak bu borada juda katta muammolar bor ekanki ta'sis etilyapti. Agar hamma narsa qonunlarda belgilangan farmonlar bilan ijrosini topganda bunday sayyu harakatlarga menimcha hojat bo'lmasdi. Albatta, ushbu masalada mamlakatimizda muammolar borligi aniq. Buni hozirgi kunda oshkora demak aytilmoqda. Bu muammolar ustida ish olib borilmoqda. Hozirgi kunda bizda oldimizda turgan asosiy vazifa bu ushbu qabul qilingan farmonlar, qarorlar va boshqa normativ huquqiy hujjatlarni hayotga izchil amalga oshirishda partiya a'zolari va shuningdek davlat vakillik organi vakillari, ya'ni deputatlar korpusining hissasini oshirish muhim ahamiyatga ega. Xo'p, endi mana shuncha qarorlar, qonunlar qabul qilinishiga qaramasdan qanaqa yana bir to'siqlar paydo bo'lyapti? Nima xalaqit beryapti? Ya'ni hamma narsa bor-ku hozir. Marhamat. Standart sifat servis masalalar cheklangan jamiyatini rahbariman. 2015 yil 3-iyul sanasida nol balansda obyekt olganman. Unga ko'ra 631 million investitsiya kiritib, 25 nafar ishchi o'rni yaratishim kerak edi. Menda boshlanishida 148 million investitsiya 2 kvartal holatiga topshirdim. Ozgina yetishmovchilik bo'ldi. Keyin moliyaviy tomondan jiddiy ahvolimiz yomonlashgan sababli 1 kvartal haqiqatda 0 ochiq topshirdim. Nol, hech qanaqa ish qilinmagan degan holatda topshirildi. Keyingi chorada ikkalasini ham yopib ketish maqsadida 273 million investitsiya olib kirdimda. Xususiylashtirish, monopoliyadan chiqarish, raqobatni rivojlantirish davlat mulk qo'mitasini bizdagi Andijondagi hududiy bo'linmasidagi mutasaddi xodim Olimjonov Otabekka qabul qilmayman. Dastgohing eski dedi. O'zi bu ishlab turgan dastgoh shartnomada yangi olib kirilishi kerak, tashqaridan sotib olish kerak degan narsa yo'q edi. Lekin qabul qilmadi. Lekin agar men ham aytdim, mayli bu eski bo'lsa qabul qilmang, buni sotamanda o'rniga yangisini olib kelaman. Lekin shu yerda bajarilgan ish qurilishga, boshqa ishlarni qabul qilib turing, nol bo'lib qolmasin. Xo'jalik sudiga chiqib ketishi mumkin, sudlashishi kerak yo'q deb gapirganimda, yo'q, singlim, keyingi safar berasiz. Bir yo'li keyingi chorada bir yo'li chiroyli qilib berasiz dedi-da.
keyin dalolatnomani shu yerda noqilib tuzib qo'ydi. Penya bilan jarimani hech qanaqa ish bajarmagan deb turib 106 million jarima qo'lladi. 106 million zarar ko'rdim demoqchimisiz? Ha, shunaqa bo'ldi. Marhamat, buni qanaqa izohlasa bo'ladi? Kim buni ekspert sifatida izohlab beradi? Bir murojaat yuzasidan biz Liberal Demokratik partiyasi vakillari o'rganish olib borganmiz. Investitsiya nol balansda qabul qilgan investitsiya kiritishdi. Bitta faqat yangi texnologiya kiritsin degan shart kiritilmagan. Ya'ni ishlab turgan texnologiyani ham olib kirib, investitsiya shart miqdori sifatida kiritish mumkin. Yana bitta qurilish obyektlari ham investitsiya majburiyatiga kiritiladi. Bu singlimiz qurilish qilgan, qurilishni ham inobatga olmagan. Ya'ni raqobat qo'mitasini shu Andijon viloyat boshqarmasi vakillari buni qilgan ishlarini, ya'ni siz hech nima qilmagansiz degan mavzuda qabul qilmagan. Biz o'rganganmiz buni, ariza bilan murojaat qilganlar bizga. Bunada to'g'ri, ularning aybi bo'lgan qaysi ma'nodaki, o'zining ham aybi, tadbirkorning ham ozgina aybi bor. Uni 100% ular nohaq deb aytsam, ozgina noto'g'ri bo'ladi. Nimaga desa, o'z vaqtida shu nol qilib bir chorak belgilangan anaqani bajarmagan. Keyingi chorakda qo'shib bajargan. Ya'ni ikkita chorakda 400 million so'm investitsiya bajarish kerak bo'lsa, haqiqatan ikkita chorakda 400 million so'm bajarilgan. Demak, balkim ozgina qo'llab-quvvatlab yuborsa, tadbirkor, yosh tadbirkor hali endi o'sib kelayotgan tadbirkor, uni qo'llab-quvvatlab yuborsa, nabod uni yosh qiz ekan, ayol kollej bitiruvchisi hali bu, kollej bitirgan, yaqinda kollej bitirgan bitiruvchi buni qo'llab-quvvatlab yuborib, kamchiligini ko'rsatib yuborsa, yana olib ketadigan tadbirkor. Yo, shu 400 million o'zi investitsiya kiritayaptimi? O'zi, shaxsiy mablag'lari hisobiga kiritdi. Yana o'zlari kiritayapti. Keyin bu qiz yana e'tiborga oladigan tomoni o'ziga o'xshagan bitiruvchilarni 28 nafarni ish bilan ta'minlagan bu qiz. Mana hozirda o'sha ishchilarni deyarli yarimi o'sha bu holatdan bo'lgan shu holatda tushunib yetib, mana ishini tashlab ketgan bu qizni. Shu ishchi kuchi yo'qotilyapti, ish o'rni yo'qotilyapti. Ammo mamlakat rahbariyati bu ikkita ishchi o'rni yaratsa ham bularni qo'limizda ko'taylib yuraydi deb ezgu siyosat oboryapti-ku. Kim bularni masalan himoya qiladi, kimga murojaat qilish kerak? Maqsad bu yerda o'sha binosini o'sha bergan bunga imkoniyatni qaytib olishlik uning maqsadi. Maqsad mutasaddi tashkilotlarni maqsadi shu, agar shuni ozgina o'sha tadbirkor tomonga yon bosganda edi, bu qiz balkim 30 ta, balkim 40 ta ish o'rni yaratgan bo'larmiz hozir. Deputatlar mana 4-chi oydirki, har oyda 10-12 kundan joylarga chiqib, aholi bilan uchrashyaptilar. Har birlari 50 dan ziyod xonadonlarga kiryaptilar. Lekin shunday topshiriq bo'lganki, ko'proq tadbirkorlar bilan uchrash. Masalan, oxirida biz Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumaniga tashrif buyurgan bo'lsak, 245 ta tadbirkor bilan uchrashdik. Har birlari bilan xuddi shunday suhbat o'tkazdik. Ular muammolarini aytdi. Bizga bitta imkoniyat bo'ldi. Bu yerda mana bu studiyadan farqli o'laroq o'sha davlat idorasi vakillarini chaqirib, muhokama qilib, masalani qaysidir darajada hal qilish imkoniyati paydo bo'ldi. 26% muammolar joyida hal bo'ldi. Demak, befarqlik bo'lgan u yerda. Shu o'rinda 0-chi qiymatda berilgan bino inshootlar bo'yicha juda muammolar ko'p haqiqatan. Muammolar o'sha davlat organi tomonidan ham yo'l qo'yilgan. Qaysi ma'noda? Avvalo bunday binolar iqtisodiy jihatdan baquvvat tadbirkorga berilishi kerak. Yangidan ish boshlayman degan tadbirkorga beriladigan bino emas, u yillar mobaynida qolib ketgan bino. Ikkinchidan, tadbirkor yutqizadi. Hamma ishni kredit bilan bajaraman degan tadbirkorni men tushunmayman. Uni o'zida ozgina mablag' bo'lishi kerak. O'quv bo'lishi kerak, sarmoya bo'lishi kerak, komanda, jamoa bo'lishi kerak tadbirkorda. Mana hozir muammoni kelib chiqish sabablarini ko'rsak ko'pda bu yerda. Ish o'rni yaratish to'g'ri. Lekin 0-chi qiymatdagi bino, men sizga o'zingiz ham bilasiz buni, bu tugab bo'lgan bino bo'ladi. Hali eski zamonlardan qolib ketgan zavod, fabrikalar. Bu yerda xususiylashtirish, davlat organlari ozgina tanish bilishchilik qiladi, haqiqiy egasiga tushmaydi, bino qolib ketadi. Endi bugun men aytib olmayman, qonunchilikda muammo bor bu masalada deb. Bugun shu jarayonni tezlashtirish bo'yicha, hatto agar shu korxona vaqtida ishlatmagan bo'lsa, agar soliq tekshiruv larsiz o'sha kameral nazorat bilan ham uni tugatish bo'yicha topshiriqlar ketyapti. Birinchidan, ikkinchidan ishlamay turgan binoga mulk va yer solig'ini 3 barobar ko'paytirish masalasi ham qo'yilyapti. Strategiyada qo'yilgan bu masala. Nima uchun? Yo ishlatsin, yo ishlatsin, yo bir hamkorlik qilsin chet davlati bilan. Yoki sotsin, bersin. Bajara olmayaptimi, bersin. Ana shunday masalalar qo'yilyapti. Bu yerda hozir shuncha yillar kutildi-da. Endi hozir kutolmaymiz. Nimaga? Biz shu paytgacha iqtisodiyotni barqarorlashtirish haqida gapirib keldik. Bugun davlat rahbari bu bilan qanoatlanmayaptilar. Iqtisodiy o'sish haqida gapiryaptilar. Mana hozir
İkinci marta Turkmenistan'a teşrif. Evet. İki ayın içinde. Kazakistan'a. Kıtay'da yüzden ziyat şartnamalar. Hani şu prezidentlerde... 3 milyarlık bu. Prezidentlerde kuzatken bulsaydınız, en faal prezident, bizim prezident oldu. Şu Özbekistan için ne kadar acıratış gerek? Ne kadar mablağ, ne kadar investisyon? Bir de bir mesele var. Biz ettik 23 milyar dolar investisyon. Onun kubu devlet dasturları değil. Yok, mail değil. Lekin devlet miqyosida kelgan 1 dolar investisyon, tadbirkorlar için 5 dolarlık investisyon kiritish imkoniyatini beradi. Mana Jizzaxda Citroen mashinalari, ticaret mashinalari, Peugeot Citroen ishlab chiqarish yo'lga qo'yilyapti. Boshlanishida 30 million euro bilan kirilyapti. Bu degani endi 120-130 million euro tadbirkorlar kiritadi. Chunki uning atrofida butlovchi qismlar bo'ladi. 50% 1 yilda deyilyapti. Xuddi shunday, ya'ni juda shiddat bilan ketyapti. Hozir 0-chi qiymatda berilgan binoni biz kutib o'tira olmaymiz. U birinchidan haqiqiy egasiga tushish kerak. Ikkinchidan uni rag'batlantirish kerak davlat. Mana yer yuzida necha millionlab odamlar hozir och nahor, qorin to'yib ovqat yemaydi. Agar mana shu aholini, xalqni boqadigan ikkita asosiy manba bor. Biri davlat o'zini o'sha boyliklarini tabiiy boyliklarni realizatsiya qilish va davlat o'zini tadbirkorlik, xo'jalik faoliyatini yurib xalqni boqsa, ikkinchisi bu tadbirkorlar boqadi xalqni. Mana shu nuqtai nazardan prezidentimiz tomonidan yaqinda qabul qilingan mana shu vakillik institutida 6 ta vazifa belgilab berilgan. Hozir tashkil etilayotgan yangi tadbirkorlik subyektlarining 40% va undan ham ko'prog'i faoliyatini tugatayaptilar, to'xtatayapti va tegishlicha faoliyat yuritmayapti. Demak, bu yerda qonunchilikda ham muammo bor. Sudlar faoliyatida ham muammo bor. Ijro hokimiyatida ham muammo bor. Tadbirkorlarning o'zida ham muammo bor. Mana shu institutni eng asosiy vazifasi nima? Tadbirkorlarning faoliyatini qo'llab-quvvatlash, kafolatli ixtiyotini qilib, qo'llab-quvvatlab yuqoriga ko'tarishga yordam berish, har tomonlama huquqiy, moddiy banklar tomonidan qo'llab-quvvatlash tadbirkorlarni. Shu paytgacha tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash mexanizmi yo'q edi, bor edi. Bu effektiv chora deydi, ya'ni mukammallashtirilgan tez munosabat bildiradi. Tez munosabat bildirishga qaratilgan. Tadbirkor uchun butkul takomillashgan davlat xizmatlarini tashkil qilish uchun mana yagona darcha deyapmiz. U xizmatlarni tashkil qilish uchun vaqt kerak. Qaysi ma'noda? Masalan, qarorga shu masalan davlat xizmatlarini takomillashtirishga doir qarorga e'tibor qaratsak, qaysidir tadbir 18-yilda, qaysidir tadbir 2020-yilda qo'yilgan, vaqt kerak. Lekin tadbirkorning poymol bo'lgan huquqini tiklab berish uchun unga byurokratik xuddi mana bunday bosim bo'layotgan ekan, unga vaqt so'ra olmaymiz biz. Biz uni bugun hal qilishimiz kerak. Chunki biz yalpi ichki mahsulot o'sishini xohlayapmizmi? Ish o'rni bo'lishini xohlayapmizmi? Ijtimoiy haligi masalalar hal bo'lishini xohlayapmizmi? Biz bugun tadbirkorga yordam berishimiz kerak. Menimcha Ombudsman institutini tashkil qilishdan maqsad qandaydir xorij davlatlaridagi bir demokratik institutda bizda kuz-kuz qilish emas. Tadbirkorlarni yashirin iqtisodiyotdan olib sharoit yaratib berib, ularni real iqtisodiyotga berish. Ya'ni ular davlatga soliq to'lab, ish o'rinlarini realni tashkil qilib, haligi konvert usulda emas, tadbirkorlarni biz huquqini qo'llab, ularni olishimiz kerakda real iqtisodiyotga o'tkazib berish. Xo'p, mana siz aytingchi, mana joylarda yuramiz deysiz. Ba'zan yangi tashkil qilingan o'sha korxonalarni, tadbirkorlik subyektlarini 40% ma'lum muddatdan keyin deyilyaptiki, o'z faoliyatini to'xtatadi. Shularda necha foizi tadbirkorlikka tayyor emasligi bilan bog'liq u, necha foizi tadbirkorlarni mahalliy hokimiyat tomonidan qo'llab-quvvatlanmasligi bilan bog'liq. Korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonunni 48-sonli farmon doirasida chora tadbirlari doirasida prezidentimizni tashabbus qilishlaridan ham maqsad shuki, eng ko'p korrupsiya biznes sohasida uchraydi. Masalan, boshqa davlatlarda ombudsmani faoliyatiga nazar solsak, mana yaqinda qo'shni davlatimizda ombudsman shunday tanlov o'tkazdiki, korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha rassomlarni tanlovini o'tkazdi. Poraxo'rlikni aks ettiradigan rasmlar tanlovini o'tkazdi. Ombudsman o'tkazdi. Mana bitta tadbir sizga. Ombudsmanning bitta tadbir. Ikkinchisi, ombudsmanni hozir farmondagi vazifalarini sanab berishim mumkin. Lekin xorij tajribasida ko'rinyaptiki, tumanlar kesimida, viloyatlar kesimida ishbilarmonlik muhitini baholab berish kerak ombudsman, monitoring qilish kerak.
Andijondagi ishbilarmonlik muhiti bilan Surxondaryodagi ishbilarmonlik muhiti o'rtasida farq bor. Xo'p, nima uchun? Sababini chiqarib berish kerak. Buni ombudsman eng muhimi, ombudsman o'sha sababni, o'sha holatni prezidentga axborot tarzida kiritadi. Prezidentga hisobot beradi. Faqat konstitutsiya doirasida, qonunlar doirasida ishlaydi, lekin hisobotni faqat davlat rahbariga beradi. Yopilish haqida so'rayapsiz-a? Meni shaxsiy fikrim balki mubolag'a bo'lishi mumkindir. Yopilayotgan tadbirkorlik subyektlarining 50% meni fikrimcha tug'ildimi, bug'ildim prinsip asosida. Ya'ni ochilyapti-da, byurokratik bosimni ko'rib bardosh bera olmayapti unga. Mana, mana 50%. Lekin 50% birinchidan mutlaqo sarmoyasi yo'q. Havasaki qo'shni tadbirkorlik qiluvdi, men ham qilishim kerak. Havasaki 100% fikri zikri kredit. Yo, o'sha oldingi siz aytgan 50%ni saqlab qolsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Byurokratik to'siq. O'shani o'zi katta gap bo'ladi. Bugun siz bilan bizni bu davraga yiqqan, masala qo'ygan ombudsman institutining joriy etilishidan ham maqsad mana shu tadbirkorlikni to'g'ri niyat bilan boshlaydigan insonlarni qo'llab-quvvatlash. Masalan, tadbirkorni ba'zi nima niyat bilan ishni boshlayapti? Unga kimdir aql o'rgatyapti. Siz oching deyapti korxonani deyapti. Siz kredit oling deyapti. Konvertatsiya qilib chet eldan оборудованияni olib keng deyapti. Sal eskiroq оборудованияni olib kelsangiz, u yerdan sizga konvertda pul berishadi. U pul bilan siz kreditni yopasiz, haligi qoladi sizga. Niyat to'g'ri emas-da. Bular ham bor-da, ana konvertatsiya. Garchi men masalan hozir teletomoshabin do'stlar aytish mumkin-da, bu o'zi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaydigan partiyani faoli bo'lib turib, nega bunday so'zni aytyapti? Yo'q, to'g'ri. Men uni elektoratim deya olmayman, u niyati to'g'ri emas. Niyati davlatga hissa qo'shish bo'lishi kerak. Ish o'rni yaratish bo'lishi kerak. Doğru, doğru. Masalan, o'zingiz o'ylab ko'ring. Bugun davlat rahbari hamma turdagi avtomobillar bizda ishlab chiqarilyapti. Nima qoluvdi? Xalqni endi Damasdan chiqarib Citroen'ga qo'yish, kengroq mashinaga, tadbirkorlarga shu o'ylanyapti, lekin nimaga bizni masalan butun to'liq kimyo sanoati ishlayapti, kimyo texnologiyalar institut ishlayapti, haligi chivin yopishadigan yelim xorijdan valyutaga kelyapti. Qanday konvertatsiyaga biz katta qadam qo'ya olamizki, oddiy patinka bog' yelim shunday narsalar chetdan kelsin. Mana bu pastdagi tadbirkorlar mana buni bir diversifikatsiya qilish kerak. Chunki tadbirkorlik subyektlarini yopilish masalasi, o'zini faoliyatini olib ketolmayotganlik masalasi, u har doim ham u mablag' bilan bog'liq emas. Chunki tadbirkorlik nazariga agar nazariga qarasa, tadbirkorlik bu tavakkalchilik, o'zining mulkiy mablag'lari hisobiga tavakkalchilik qiladi. Unda mablag' bo'lmaydi turib tadbirkor ish boshlamaydi. Chunki firmani ochishga ham xarajat ketadi, buxgalter olish kerak, direktor olish kerak, kredit olish kerak, boshlang'ich mablag' kerak, yoki mulk kerak, 125% kafolat kerak. Ya'ni bu tadbirkor avval tayyor bo'ladi. Agar kichik biznes bo'ladigan bo'lsa ham, u 30-50 million mablag' olib, keyin biznesni boshlaydi. Ya'ni har doim mablag' yetishmasligi natijasida biznes yopilib ketayotgani yo'q. Yuqorida aytib o'tildi, ko'p holatlarda bo'ladi bu mahalla davlat hokimiyat organlari tomonidan hatto ishlab turgan tadbirkorlik subyektlari faoliyatiga noqonuniy aralashuv natijasida ham tadbirkorlik subyektlari o'zining faoliyatini suniy yopilishga kelib chiqyapti, yopilishi. Yo'q, bu narsa qonun bilan, farmon bilan taqiqlandi-ku. Taqiqlandi, lekin bu amaliyotni muammosini aytmoqchiman. Masalan, bitta misol keltiraman. O'zim shu yerda o'rganganman bu masalani. Toshkent viloyat Zangiot tuman hokimiyati fermer xo'jaligi 10 yildan beri ishlayotgan fermer xo'jaligi Dilmurod fermer xo'jaligi nomini aytaman. Dilmurod fermer xo'jaligi Zangiot tuman hokimiyati da'voriza bilan chiqyapti xo'jalik sudiga. Tadbirkorlik subyekti, ya'ni fermer xo'jaligi yer ijara shartnomasi talablarini qo'pol ravishda buzganligi uchun yer ijara shartnomasini bekor qilamiz deb. U fermer 15 yildan beri ishlaydi. U yerda chorvachilikka 30 dan ortiq qora mol shakllantirgan, daraxt ekkan, molxona qurgan, yerni o'zlashtirib, balbanitini oshirgan, beda ekkan, arpa ekkan, yerga qaragan, u 15 yillik umrini sarflagan shu yerga, mehr beribdi. Endi bular kelib, qanaqadir manbadan ma'lumot olib, bularda 15 ta qoramol bor ekan, 30 ta emas deb, yer ijara shartnomasini buzdi deb sudga da'vorza bilan chiqyapti. Bu holatda fermer xo'jalik to'g'risida qonunda aniq aytib qo'ygan. Fermer xo'jalik ochiladi, qachon 30 ta shartli qoramol bo'lsa degan. Ochgan vaqtda 30 ta qoramol bo'lgan. Bu ruscha aytadi, оборот deyiladi-da. Bu aylanma vaqtida qora molni so'yadi, yangisini oladi. Qariganini so'yish mumkin, go'shtga topshirish mumkin. Agar hisobotlarni ko'rsangiz, 2012, 13, 14 yillarda hisobot topshirgan, sut topshirgan, go'sht topshirgan, o'sha shartnomalarni bajarib kelgan. Lekin o'sha kuni bir kun kelsa, u yerda qora mol yarmi dalada bo'lishi mumkin, yoki boshqa joyda bo'lishi mumkin. Soni kam bo'lsa, bu asos bo'lmaydi fermer xo'jalik faoliyatini tugatishga.
İki sud davridayam ko'rsatib yapti tadbirkor kelib, mana menda 30 ta shartli qolamolim bor bugungi kunda. Lekin uni gapini hech kim eshitmayapti endi. Chunki hokimiyat vakili chiqib shu joyda spravka qilganmiz. Yo, maqsad nima? Shuni bekitsa shu bilan olam Guliston bo'lib qoladimi? Yerni olib boshqasiga berishdi yangidan. Maqsad molxonasini qurgan, molxonasi noqonuniy qurilgan deb buzishga tushgan. A chorvachilik bo'lganlik uni molxonasi bo'lish kerak-ku. Mol 40 gradus issiqda qatta yashaydi, molxonada yashaydi, qishda molxonada yashaydi. Molxona bo'lmasdan turib chorvachilik va fermer xo'jaligi tashkil etib bo'lmaydi. Bu taraflariga hokimiyat ko'zini yumayapti. Deputatlarni haqiqatan joylarga chiqishi bu juda ham bir misli ko'rilmagan darajaga institut bo'ldi-da. Haqiqatan ham qonunlar qabul qilishda hozir bugun joylarda ko'rgan masalalarimiz biz ko'ndalang qo'yamiz. Qonunlarni qabul qilish kerak biz kech kelyapti ham shuning uchun. Ba'zilari nima uchun? Joyda vaziyat boshqacharoq. Endi to'g'risini aytish kerak. Keling bir-birimizni hurmat qilaylik. Bir masalani aytmoqchiman. Bugun davlat rahbari tomonidan yuritilayotgan siyosat. Mana hozir partiyamiz faoli Nuriddin Murodov alohida ta'kidladilar. Bugun prezident bitta sohaga turtki bermayaptilar. Sud sohasi, tadbirkorlik sohasi, huquq tartibot, tibbiyot, hamma sohasiga. Lekin shunday rahbarlarni ko'rdikki, hali bu siyosatlar kabinetiga kirib bormaganda. Eskicha fikrlash. Bu korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonun ishlab chiqilgani uni esidan chiqib ketgan. Yo, ba'zilari xabardor ham emaslarini kuzatayapmiz. Endi nomma-nom aytishga hozir hojat yo'q. Bugun bizning chiqishdan maqsadimiz muammolarni tuman, viloyat, respublika darajasida faqat hal qilish emas, ularni saviyasini ko'rish, ular bilan suhbat qilish, kerak bo'lsa oxirgi siyosatlarini ularga yetkazish. Agar bugun prezident yuritayotgan siyosatni hamma birdek qabul qilsa va uni ijrosiga hamma fidoi bo'lib yondashsa, juda qisqa vaqtda O'zbekistonda juda katta bir o'zgarish sezilyapti, kutilyapti. Endi sizni fikringizcha hammamiz umuman dunyoqarashimiz endi men hukmronlik qilaman deb emas, men xalqqa xizmat qilaman deb tepa ham o'zgaradi, pastdagilar ham bo'ldi, endi men o'zim ham bir harakat qilay, men ham bir haq-huquqim bor, endi men ham bir haqqimni, bir huquqiy madaniyatimni oshiray degan bir tushuncha bilan yashash kerak-da. Hozirgi bosqichda rahbariyat lavozimdan olish bilan cheklanayotgan bo'lishi mumkin, lekin agar rahbarlarni o'zi korrupsiyaga barham berish bo'yicha harakat qilmas ekan, ularga nisbatan huquq tartibot organlari masala ko'tarib boshlaydi. Shungacha bormaslik kerak. Odamlar anglashi kerak, ayniqsa rahbarlar. Endi mana hozir qarangda, atigi ikkita misol, siz aytayapsizki, bu endi 40% yopilsa, demak bu minglab korxonalar, minglab fermerlar. Ikkala misolda ham salgina nima deydi? Turtki. Turtki. Ha, endi shuni yopmasa ishlab turibdi ekan-ku. Qancha narsani aytib o'tishimiz kerak. Haqiqatan yopiladigan korxonalarni biz o'rganganmiz. Bizdan 20-21 ta yaqin sababini topganmiz. Eng asosiysi 30-40% to'g'ri aytayapsiz. Birda moliyaviy mablag'ning yetishmovchiligiga taqal bo'lgan 30-40%, lekin bu bozor iqtisodiyoti shiddat bilan kechayotgan ekan, bu tabiiy yopilish. Yopilish tabiiy, bozor Yaponiyada ham shunaqa ekan. Lekin asosiga, negiziga bitta narsa yotibdi. Tadbirkorni bilimi kerak birda. Uni menejmentlik xususiyati bo'lish kerak. Mana shu narsani o'rganishimiz kerak, bugun o'rgatishimiz kerak tadbirkorlarimizga. Shundagina raqobatga bardosh beradi bular. Futbol maktab litsey-internatini bitirganman. Sport va madaniyat fakultetini, davlat Farg'ona davlat universitetini, bugungi kunda Farg'ona davlat universitetini ijtimoiy iqtisodiyot fakultetining 2-chi mutaxassisligini 4-chi kurs bitiruvchisiman. Professional darajada futbol o'ynaganman. Milli terma jamoada ham, Neftchi, Nasaf jamoalarida, Osiyo miqyosida, liga chempionliklarida o'ynadim. Endi bir tuman hokimiyatimizga bilim deganlarga gapirdim. Bilim yig'dim mana. Sportdan tajriba, bilim, mablag' yig'dim. Hozir nimamizda 70-chi yilda qurilgan stadion bor edi. Tumanimizda, O'zbekiston tumani Yaypan shahrida. Hozir qarovsiz ahvolda yotibdi stadion. Mana bir rasmi. Qani ko'rsatingchi? Qarovsiz ahvolda. Yuzlab bolalar har kuni ertalabdan kechgacha mana ofitsialni musobaqalar ham bo'lyapti bu yerda. Qarovsiz bo'lsa ham endi bolalar qayerdadir o'ynashi kerak. Qarovsiz bo'lsa ham, ha, bu yerda ko'rsangiz hozir yechinib kiyinadigan joy. Shuni hokimiyatimizga men taklif kirgizganman. Investitsiya kirgizmoqchiman 2 milliard so'm. Shuni qayta ta'mirlab,
2 milyar so'mni siz qayerdan olmoqchisiz? U katta pulku. Mablag'imdan futbol o'ynadim, ishladim, topdim. Yana do'stlarim bor, shaxsiy mablag'imdan. Bu tayyor xazina ekan, ularni qo'llab-quvvatlash kerak. Nimaga? Kelajakda mana bunday sport majmuasini yaratmoqchiman. Endi nima sizga moniyalik qilyapti mana bu tashabbusingizni? Mana endi ommaviy axborot vositalari orqali ko'rganlar menimcha qo'llab-quvvatlasa kerak. Hokimimizning yoniga kirsak kimsan, qaytdan kelding deb so'ramadilar. Ma'lumoting qanaqa, qaytlarda yurgansan? Misol men 20 dan ortiq davlat, 60 dan ortiq Osiyo miqyosida hamma davlatni borib keldim. Juda ham ko'p andozalar oldim sportdan, davlatlarni ko'rdim, millatlarni o'rgandim sportdan-da. Mana bu stadionda shunday tayyor mahsul, yani stadionki, buni stadionda juda ham bolalar uchun sharoit yaratib berish mumkin. Men bu stadion maqsadim bu stadionda bolalar sportini rivojlantirib, kollektivni sport, bolalarni bo'sh vaqtini samarali bo'sh vaqtidan foydalanishiga yordam bermoqchi. Balkim mana o'zi ta'mirlamasa, menimcha yaqinda qulab ham tushsa kerak, balkim sizni kredit olish uchun stadionni bo'ldirilgandir degan bir fikr ham paydo bo'lgan. Oktyabr o'zim topaman deyapsiz mablag'ni. Oktyabr oyida Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat Madaminich bilan sayyor qabuliga kirdim. Shuhrat Madaminichni qabulida shunday savol berdi, xuddi sizga o'xshagan. Qaytdan olmoqchisan? Mablag'im bor dedim. O'zimni mablag'im evaziga shu narsalarni qilmoqchiman. Shuhrat Madaminich, agar o'z mablag'ing hisobida davlatdan pul so'ramaysan, yo'q dedim, so'ramayman. O'zimni mablag'im evaziga hammasini qilaman. Yana undan tashqari 30 dan ortiq ishchi o'rin yarataman, chunki murabbiylar kerak edi. Chunki men yerda o'quv kurslari ham qilmoqchiman. A siz endi o'zi butun dunyoda mashhur komandalar bilan o'ynab kelgan ekansiz. O'ynadim. Osiyo kubogiga bordim, Sporn O'zbekiston. Men hozir muhtaram deputatlar umuman tushunmayapman. Yonimdan 2 milliard investitsiya kiritaman mana. Mana shunday bir xarob stadionni yaxshi qilib, endi futbolist o'zi tug'ilgandan futbolist bo'lib tug'ilganda bunday odamlarni qo'llab-quvvatlamaslikni men aqlimga hozir sig'dira olmayapman. Men shu ishni tadbirkorlikka intilayotgan ukamizning yaxshi niyatlar bilan. Oddiygina misol tariqasida aytadigan bo'lsak, mana shu prezident farmoni 2-chi bandida aytgan, belgilab bergan vazifasi shuki, davlat hokimiyati yo davlat organlari bugun tadbirkorlarga berilayotgan o'sha qonunlardagi kafolatni qay darajada amalda ro'yobga chiqaryapti? Rioya etilyapti yoki ro'yobga chiqaryapti? Ro'yobga chiqarilyapti. Hattoki yigitimizni hali huquqini ro'yobga chiqarish u yoqda tursin, murojaatini ko'rib chiqmayapti. Shu darajada loqayt qarayapti. Shu uchun ham tadbirkorlik axir bu bolalar kelajagimizku. Kelajakda men mana va'da berdim. Va'da beryapman hokimiyat. 10 yil ichida xudo xolasa Osiyo, jahon miqyosida birorta agar sportchi tarbiyalansak, O'zbekiston tumanimiz ekonomikasini qoplab ketishi mumkin o'sha bola. Agar mana Fransiyada borib agar o'ynasa, 3 million dollar olsa hamma yo'qiga yetishi mumkin tumanimizni. Zavodlar qurishi mumkin, fabrikalar qurishi mumkin. Nafaqat biznes degani bu nafaqat tikuvchilik qilish yoki fermerlik qilish. Bu ham biznesku, bu odamlarni mafkurasini jismoniy sog'lom qilish. Bu yigit aytayapti, dunyoning o'nlab mamlakatlarida o'ynab keldim, maktab quraman, futbol quraman, bu infrastruktura bo'ladi, lekin foydasini ham chiqarib oladi. Nafaqat futbol, yetta juda ham keng tarmoqli, voleybol, basketbol, harakatli, intellektual sportlarni. I uni ustiga bolalar ertalab kelsa, obeddan keyin o'qishga boradigan bolalar, masalan, kutubxonadan foydalanish mumkin, ingliz tili o'rganishi mumkin, ona tili o'rganishi mumkin. Obeddan keyin bemalol darsiga har tomonlama tayyor, jismoniy, ma'naviy baquvvat bo'lib, sog'lom bo'lib kelishi mumkin. Birorta deputat bilan siz kirishingiz kerak. Bekarchi bo'lib yurmaydi, nazoratsiz qolmaydi. Yo'q, siz deputat bilan kirishingiz kerak edi. Bo'lmasa deputatlarimizga rahmat, meni qo'llab shu kungacha, lekin qarshiliklar hokimiyat tomonidan qarshiliklar uchrayapman, lekin deputatlar qo'llashyapti. Endi gapni aylantirib gapiradigan zamon emas hozir. Prezidentimiz qanday yonib kuyyaptilar. Shu xuddi o'sha kishiga o'xshab yonida turib, yonib kuyib, biz yonyapman, mani ichim qizib ketyapti. Ichimda qonim qaynab ketyapti-da. Men 53 ga kiryapman. Yonimdagilar ham hozir qaynayapti, tadbirkorlar qaynayapti. Bizga qo'shilib hokimiyat ham boshqa mutasaddi xodimlar ham qaynash kerak. Hammamiz birga yonib kuyib ishlasak chiroyli bo'ladi. Bu yonyapti. Hokim atritsatilni energiya beryapti. Bu yonyapti. Hokim bu nima degani bu? Unda hech qachon ish bo'lmaydi. Maqsadi O'zbekiston, mana shu o'zini qishlog'i, o'zini tug'ilib o'sgan joyini
международный уровень дейді ма? Jahon anaqasiga o'rimiga chiqarmoqchi bo'lyapti. Men Toshkentdan ish topishim, Farg'onada 2-ta 3-ta uyim bor. Farg'onada katta bo'lganman. Ikkitadan Qarshiga borishim mumkin. O'zbekistonning har bitta shahariga ishga borishim mumkin, ishlash uchun, shaharda yashashim mumkin. Svet ham, gaz ham hozir muammo bo'lgan taqdirda ham qishlog'imni yaxshi ko'rganim uchun shetda xudo xolasa niyat qilganman. Juda ham chiroyli shahar qilib yarataman. Shunaqa qilib mushu niyatlarda yashayapsan. Mutaxassislarga yuzlanmoqchiman. Mana sinimizni iqtisodiy bilimi, sayozligi, o'quv yo'qligi sababli yuqoridagi to'siqlarga duch kelganligi ta'kidlab o'tildi. Endi bu ukamizda hamma narsa yetarli. Nima uchun qo'llab-quvvatlashda oqsoqlik bo'lyapti? Mana hozirgi bittagina shaxs misolda ijtimoiy hayotni rivojlantirishga qaratilgan harakat nahotki partiya a'zolari tomonidan qo'llab-quvvatlanmasa. Buni o'tirib minglab bo'lish mumkin-ku. Kechirasiz, nima uchun mana tadbirkorlarga spirtli ichimliklar ochish do'koni, kiyim-kechak do'koni, oziq-ovqat do'konlarini ochishda uncha katta to'siqlar bo'lmaydi. Nima uchun biz ta'lim tarbiya bilan bog'liq bo'lib, bolalarimizni bo'sh vaqtini mazmunli ta'minlab, O'zbekistondan chempionlar yetishtirib chiqishga e'tibor qaratmasligimiz kerak ekan. Hozir bu marhamat. Bu kamizni hozir qilayotgan ishlari bu fidoilik hisoblanadi. Bunday fidoi insonlar respublikamizda juda ham kam. Agar boshqa bir tushunadigan rahbar bo'lganda bularni o'zlarini chaqirtirib olib, shunaqa zo'r joylarda o'qib kelgan ekansiz, shunaqa zo'r tajribaga ega ekansiz. Keling, ishlaylik O'zbekistonni ravnaqi uchun, o'zimizni bolalarimizni tarbiyasini yaxshilash uchun, chempionlar yetishtirish uchun o'zingizni hissangizni qo'shing desa bo'lmasmidi? Men o'ylayman, mutasaddi deputatlarimizdan yordam beshidan o'tib, mahalliy hokimiyat ham bu kishining taklifini jiddiy o'rganib chiqadi degan umiddamiz. İsmail Ata fermer xo'jaligini rahbariman. Fermer xo'jaligini 2000-yilda tashkil qilganman. Fermer xo'jalik keng tarmoqli bo'lib, chorvachilikka, bog'dorchilikka, paxtachilik, g'allachilikka ham avtomobillarni qayta jihozlash hamda patent litsenziya berish uyushmalarini tashkil qilingan fermer xo'jaligining ichida. Shunchalik keng tarmoqli fermer xo'jalik bo'lgan. Avto Daryo Trans xususiy korxonasi shu avtomobillarga qayta halga litsenziya berishchi boshqa korxona ochasiz fermer ichida bunday bo'lmaydi degandakdan xususiy korxona ochdim. Shishak savdo trans degan. Shunga 2009-yildan 2014-yilgacha generalni litsenziya oldim. Shaharlararo, shahar atrofida, shahar ichida shu olgan unaqa avtomobillarimni masalan patent litsenziya beradigan joylar hammasini shartnoma asosida gidetti bir 150 tacha avtomobil yig'dim. Bir joy bilan korxona bilan ijara shartnoma tuzib, o'sha yerda turdida. Endi meni fermer xo'jaligim yerida 70 sotuv joy tuman hokimini va viloyat hokimini 2008-yilda qarorga asosan joy ajratdirgizib, o'sha yerga avtomobillarni saqlash, avtomobillarga texnik kompleks xizmat ko'rsatish, issiqxona, savdo shoxobchasi qayta ishlovchi sexlarni ochish uchun qaror chiqazdirgizdim. Shularni tashkil qilish uchun. Shuni ruxsatini 2010-yilda oldim. 2011-yilda shuni bir qismini qurib bitkizdim. Shuni qurib bitkizilgan joyi endi joy ko'zga ko'rinib qoldi. U joyim shundoq joy ediki, oldin dizelda, daji dizelda kirib ekilgan narsani presepta tortib chiqilardi. Shu joyga har yil bir kamida 100 mashina, 200 mashinadan go'ng to'kib shu zakni yo'qotdim. Buni rasmlari ham bor, boshqalari ham bor. Shu joy endi ko'zga ko'ringandakda shu joyni olib qo'yib, hech qanaqa bir sababsiz kottejga berib yuborildi. Hali meni quriladigan qurilish maydonimni ham olib, keyinchalik senga boshqa joydan beraman deb bitirilgan maydonni ham boshqa kishiga o'tkazib yuborildi. Endi bilasizmi, hozir bu masalada hozir menda bitta e'tiroz bor. Siz haqsiz. Lekin u tomonda ham bir hokimiyatda ham o'zini bir asoslari bo'lishi mumkin. Mana shu gapingizdan mana tuman prokuraturasiga xat bilan murojaat qildim. Tuman prokuraturasi taqdimnoma chiqardi. Tuman hokimligiga asossiz ravishda olingan o'rniga o'rni hisobida shunday joy hisobida joy berish kerak. 2.7 gektar bog'im 3 yillik mevaga kirgan bog'.
Şunu yan vilayet hakimi ki arize bilen kirdim. Vilayet hakimi orkali tuman hakimiyetine geldi. Vilayet hakimi tuman hakimi bir gelgide kuruşup dur. Şunu kibergen yerin toğulla bağını taşkil düşünçelik. Toğulla berdi. Bop tıkı beremen, bop tıkı beremen de bu tuman hakimi boşa başka tumanga utup gitti. Merhamet. Üstelik bana hazır hemimiz güvah bulup eşitken tedbirkarlarımızı yukarıda ayetilgen hemen muammaları eğer doğrusunu ayetilgen bulsak izlegen imkan topadı digen maqolga amal qilgan holda o'sha tegishli mas'ul davlat organlari tomonidan ularning manfaatlariga mos holda choralar ko'rilishi imkoniyatlari bor bo'lishi kerak. Shuna ma'noda bitta misol keltirmoqchiman. Bizi Quva tuman markazida bo'sh turgan bozor hududiga tutash joyda et bozor hududi bo'lmaganligi uchun u yerda 300-400 ga yaqin savdo bilan shug'ullanayotgan jismoniy shaxslarni faoliyati noqonuniy çünkü bu yer bozor emas. Shuning uchun sen bu yerda tadbirkorlik qilishing mumkin emas deb yillar davomida ta'zik qilib kelingan. Bu bo'yicha chiqishlar qilindi deputat sifatida va bu narsa bir yil oldin taklif kiritdim Quva tuman hokim o'rinbosariga. Buncha odamni qonun talablaridan kelib chiqib chetga surib qo'yib, faoliyatini to'xtatib yoki boshqa ularga noqulay joyda sharoit yaratib berish, ular faoliyatni yuritmaydi, undan to'xtatadi. Shundan ko'ra shu hududni vaqtinchalik shu bozor hududi deb qanaqadir qonuniylashtirilsa, shularga sharoit yaratib berilsa, shu 300 ta yoki 400 ta odamni tadbirkorligi, ro'zg'ori yaxshilanishiga hissa qo'shadigan ish bo'lardi degan taklif kiritilgan edi. Va bu taklif bizi Qonunchilik palatasi deputatlarini o'sha Quva tumaniga mart oyining boshida o'rganishlar borganimizda ham shu masala ko'tarildi va tumanda qabul qilingan chora-tadbirlar rejasiga shu masala kiritilgan edi. Mana endi bir hafta nariyog'ida Quva tuman hokimining farmoyishi qabul qilinib, o'sha yerdagi 5700 kvadrat metr bo'sh turgan joyda vaqtinchalik yarmini bozor savdo faoliyati bilan shug'ullanish uchun ruxsat beriladigan joy sifatida yarmini avtotransportlarda turar joy vaqtinchalik saqlash joyi sifatida foydalanish uchun farmoyish qabul qilindi. Endi buni orqasidan birinchidan 300-400 ta yaqin insonlar o'sha yerda qonuniy joyda tadbirkorlik ishini olib borishga imkoniyat yaratildi. Ikkinchidan ikki tomonda o'sha avtotransportlarda saqlash turar joyidan yana tushumlar soliq ham to'lar endi, soliq ham to'lashadi. Kecha shu tumanimizda davlat soliq inspeksiyasi bilan bog'lanib, shu yerda bir kunlik tushum qancha bo'lyapti desa, 1 milliondan oshiq. Faqat tushumdi o'zi. Bundan tashqari, o'sha yerdagi hali savdo faoliyati bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlarning orasidan bugungi kunda 30 dan ortig'i o'sha belgilangan tartibda ruxsat olib, patentini to'lab, 3 minimal aklat miqdoridagi patent to'lab, qonuniy faoliyatni olib borishga o'tishni boshlagan. Prezidentimizde 2017 yıl 12 yanvarda 47-89 farmoş bu içe o çıkartılan kitap mütalaları bu içe kitap çap itişi bu içe o farmoşları bu içe müracaat kılıyam ben bu farmoşta ayetildi ki kitap dokonları şehir markazlarından, tumanlardan ve insanlar gavcum joydan bir sürü kitap dokonları kitap dokonları deb aytildi. Biz shuni e'tiborga olib, bizning kitob do'konimiz sal chetga joylashgan, mana o'sha dastur bo'yicha o'tgan 21 may kuni ochilgan, juda katta bayramona qilib ochganmiz. Qo'limizdan kelgancha kitoblarni targ'ibotini qilyapmiz. Mana O'zbekiston Respublika loyihalash institutiga Namangan shahar Bobur bog'ini bir chetidan joy so'ragandik. O'sha institutga yaqin, universitetga, bozorga yaqin Navoiy ko'cha joylashgan. Shunga atkaz hattı bir işte bizge elitinden. Şimdi belki boğdu içi de bu mümkün boğ mi? Boğdu çiğdi de. Çekke coydu, noy koçuna. Hamı tamamen o şey prezidenti farmoşu mos. Hamı tamamen kulay. Bugün coy soru gelmiş. Çünkü atkaz hattı kildi. O şeyini bana ait diyeyim ben. Sizli maksadiyiz demek açık ve aydın. İltimas kılı yapsız, soru yapsız. Şu gavucum coyladan kitap dükkanları için coy verilse ben şu kitap satış bilen şugullanamam. Bu yam yomon niyat emas, chunki har qadamda kiyim kechak magazini, har qadamda supermarket, har qadamda rangli ichimliklar, shularning orasida masalan kitob do'koni bo'lsa ham, menimcha aslo bu
hayotimizga xalaqit bermaydi. Hozir menda bir 100 tacha tikuv dastgohi bor. Yangi upakovkada, yapon texnologiyasida olib kelib qo'yibman. Joy yo'q, texnopark unga borsam, yetta joy yo'q, bu yoqqa borsam, bu yerda joy yo'q, texnoparklar. Hokimlarga aytsak, ha ko'rib chiqishimiz kerak. Mana bu istiklo zavod bor. Keyin algoritm zavodlari bor. Ularni hali qaror chiqqan emas. Qaror 6 oyda, 3 oyda, 4 oyda chiqadi. Biz sizga hozir uni joyda kirita olmaymiz yerga. Qaror yo'q degan aytishyapti-da. Men bu mashinalarni olib kelib qo'yganimga bir 6 oydan oshdi. Men hozir upakovkada. Siz ham endi investitsiya olib kiryapsiz-da. Olib kirganman. Yangi upakovka turibdi. Agar menga hozir 1000 kvadrat metr joy davlat texnoparklari asosida bo'lgan joydan joy beriladigan bo'lsa, masalan 100 ta tikuv dastgohini qo'yadigan bo'lsam, 100 taga har 18 taga 24 ta qiz ishlaydigan bo'lsa, unda 125-26 ta qiz ish bilan ta'minlanadi. Qila olaman, maqsadim ham bor, oldinga qo'ygan rejalarim ham bor. Buni yaxshi aniq qilgan, faqat joy masalasi shu, ana shu texnoparkdan bo'lsin deyapman. Men joy sotib olmayman ham, menga joy ham kerak. Buziladi, erta boshqa bo'ladi. Texnopark qilindi, Yakkasaroyda qilindi, Yunusobodda qilindi, boshqa joyda yo'q. Sergeli tumanida ham bor. Sergelida ham bor, u ham tugadi. Sizni taklifingizni xudo xolasa mutasaddi shu soha uchun mas'ul odamlar albatta inobatga oladi degan umiddamiz. Tuman hokimini qaroriga asosan savdo majmuasi qurish uchun ishlab chiqarilgan programmamiz dasturida turamiz. Hozir mana do'stimizni stadion uchun 2 milliard o'zini sarmoyasini kiritish to'g'risidagi gapirishdi. Biz o'zimizni hisobimizdan 2 milliard 640 million sarmoya kirityapmiz shu narsani yaratish uchun. Davlatdan bor yo'g'i 940 million kredit so'rayapmiz. Imkoniyatlarimizni hisoblab chiqib turib. Kafolat bor. Kafolatimiz hamma yo'g'imiz, mulkimiz yetarlidan otarli hattoki. 3 milliard olishga ham kafolatimiz yetarli, lekin biz ichki imkoniyatlarimizni hisoblab turib, bizga ortiqcha narsa kerak emas. 940 million kifoya. 16 yanvarda murojaat bilan biz bankka murojaat qilyapmiz, Agrobankka. Bag'dod tuman filialiga. Hali hanuzgacha biz jo'yali aniq javob ololgan basidik. Mana hozir deputatlarimizni aralashuvi bilan shu bankka shu murojaat qilib, mana hozir endi dasturini bir amaliyotga o'tishyapti. Nima uchun endi shu bank sohasiga kimdir aralashish kerak? Yoki deputat, yoki bir yuqori organ tashkilot aralashish kerak. Nima uchun o'zlari tadbirkorni vaqtida talabini qondira olmaydi? Bizni bir kvartaldagi oborotimiz 1,5 milliard. Bank sohasida menimcha yana bir hozir kimnidir tanqid qilmoqchi emasman. Bir qayta bir ko'rib chiqish kerakmi-gan shunaqangi tadbirkorlarni oyog'idan tortmaydigan masalalarni tezkorlik bilan hal qilish kerak. Albatta, misol uchun mana hozir 5 oy muddatdan biz yutqizdiryapmiz. Biz yilda yakuniga majmuani topshirishimiz kerak. Ko'tarilgan masalalar o'ta murakkab, o'ta dolzarb masalalar, lekin men shuni aytmoqchi edimki, albatta bozor iqtisodiyoti bu gullab yashnab turgan makon emas. To'g'ri. Shafqatsiz qonuniyatga asoslangan bozor. Raqobat. Har qanday tadbirkor faoliyatni boshlashdan oldin shuni bir o'ylab ko'rish kerak. Men qaysi makonga boryapman? Men kim bilan raqobat qilaman? Ko'tara bilamanmi, ko'tara olmayman? Buni avvalambor o'ziga savol berish kerak. Ayrim payt menga savol tushadi. Mana korxona ochdik, boshqa qildik, o'qimoqchimiz, buqmoqchimiz. Men so'rayman. Tajribangiz bormi deyman? Yo'q, endi ochdim. Qancha olmoqchi kredit? 70 million. Men baraka topdim deyman. Siz hozir yakka tadbirkorlik faoliyatidan boshlang. Nima ekanligini bir anglang o'zi. Kichkina oling kredit. 3 millionmi, 5 millionmi? Sekin-sekin kirib boring, bosqichma-bosqich. Bizda tadbirkor deganda avvalambor u katta bo'lishi kerak. U 100 million olish kerak kredit. Anaman kimsan tadbirkorsan. Unday bo'lmaydi. Bosqichma-bosqich kirib borish kerak bozorga. Buni inson to'g'ri anglashi kerak. Biz hozir men shunday bir xulosa qilyapman-da. Mana singlimiz gapirdilar, mana tadbirkorlarimiz gapirishdi. Albatta, bu o'tirib birdaniga siz to'g'ri aytdingiz. Unday bo'lar ekan, buni aytib bo'lmaydi. Avvalambor men qishloq sifatida har doim aytamanki, hujjatni bering. Men ki fikrimni aytaman. Hujjatni o'rganmasdan turib, bironta yurist, bironta mutaxassis, soliqchi ham, moliyachi ham fikrini ayta olmaydi. Mana biz joylarda vaziyatni o'rganyapmiz-da. Mana tadbirkorlarda bor muammolar, kredit masalasida, mulkini baholash masalasida, kadastr bilan bog'liq. Men so'rayapman. Tumanlarda tadbirkorlarga xizmat ko'rsatadigan konsalting markazlari bormi? Yo'q. Ana. U hokimiyat ro'yxatdan oldimi? Ketdi u shu bilan. Men dedi vazifamni bajardim. Unga xizmat turlarini ko'rsatadi, lekin mana deylik, farmon chiqdi. Farg'ona viloyatida Qo'qon, Samarqand viloyatida Urgut,
hamda Buxoro viloyatining G'ijduvon tumanlarida erkin iqtisodiy zonalarni tashkil etish. Mana hozir tadbirkorlarimiz hujjatlarini beryapti. Mana shu hududlarda direktorlar tashkil etilgan. Ular ko'rib chiqib, yo ha yo yo'q deb baholab o'zining me'yorlari bor, kriteriyalari. Shunga asoslanib masalani hal etyapti. Men savol beryapman. Xo'p, bu borada konkretni mana shu tumanlarda mana shu soha bo'yicha tadbirkorlarga xizmat ko'rsatadigan konsalting markazlari bormi? Yo'q. Qayoqqa borishi kerak? Yo Buxoro shahrida bor konsalting markazlari, yo Toshkent shahrida. Markazlarda, viloyat, respublika markazlarida. A tumanda, tumanlarda nima uchun yo'q? Shuncha gaplarni gapirdik. Xulosa nima? Yakun nima? Marhamat. Albatta o'ylaymizki, bugungi muloqotimiz juda ham mazmunli va foydali bo'ldi hammamiz uchun. Xulosa sifatida birinchi navbatda shuni aytishimiz joizki, hozirgi kunda mahalliy davlat hokimiyati organlari rahbarlari, tumanlardagi mutasaddi nazorat idoralari rahbarlari tadbirkorlik faoliyatiga bo'lgan munosabatlarini tubdan o'zgartirishlari kerak. Bu hozirgi kunning talabi. Joylardagi xalq deputatlari mahalliy kengashlarini faoliyatini va bu kengashlardagi partiyamiz a'zolari bo'lmish mahalliy deputatlarning tadbirkorlar faoliyatiga bo'lgan e'tiborini yanada kuchaytirishimiz, ular faoliyatiga, demak, ya'ni mahalliy deputatlarimizning tuman kengashlari sessiyalarining faoliyatini tanqidiy ko'rib tadbirkorlarning muammolariga e'tiborlarini qaratish zarur deb o'ylaymiz. Bugungi ko'rsatuvda bildirilgan fikrlar nuqtai nazardan xulosa qilsak, bugun 2008-yilda boshlangan jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi garchi tugadi deya olmasak-da, strateglar, olimlar, iqtisodchilar xulosa qilishayaptiki, bu inqirozdan qator davlatlarni ikkita omil chiqardi. Birinchisi bu tadbirkorlik, ikkinchisi investitsiya. Mana bugun O'zbekistonda investitsiya qo'mitasi ham tashkil qilindi, bu bekorga emas. Mana hozir qancha olqishladik 2 milliard investitsiya kiritishlarini biz. Hamma o'zining fikrlarini bildirdi. Demakki, bugungi ko'rsatuvimiz mana shu tadbirkorlikni rivojlantirishga xizmat qilish kerak. Mana bugun misollar, tadbirkorlar tomonidan bildirilgan misollar, agar xalqchil qilib aytsak, bu holvasi. Mana deputatlar joylarga yurib ko'rayapmiz. Oddiy masalalarda bilasizmi, shunday xulosaga keldik ba'zi joylarda. Shu tadbirkorga nima noqulaylik yaratish kerak bo'lsa, yaratib berilgan. Ana. Oddiy to'rtta so'z bilan agar ifodalasak, eng ko'p muammo, men o'zimni fikrimni aytaman, doim shu fikrdaman, eng ko'p muammo bank tizimida. Bank bilan tadbirkor o'rtasidagi munosabatda juda ham ko'p muammolar bor. Infratuzilmada elektr tarmoqlarini bekorga aytmadilar va hokazo. Bugun ommaviy axborot vositalari orqali hammalari mana bu ko'rsatuvni ko'rishyapti. Xulosa qilish kerak. Bugun davlat rahbarining har bir qo'yayotgan masalalari, bugungi mana bu nufuzli ko'rsatuv asnosida bildirilayotgan fikrlar nimaga olib kelyapti? Ijro hokimiyati, nazorat qiluvchi organlar bahamjihat ishlashi kerak. Tadbirkorni bugun hamma tomonlama qo'llash kerak. U erta albatta natijasini beradi. Kichkina bog'lar tashkil etish, yong'oqzorlar tashkil etish, limonariylar tashkil etish, haligi xonadonlarda 100 talab parrandalar boqish, ixcham tomorqalardan foydalanish bo'yicha ham mamlakatimizda hozir juda katta harakat ketyapti. Buni mana deputatlarimiz borib o'rganib kelyapti. Kelgusi ko'rsatuvimizga aynan mana shu soha vakillarini, xususiy tadbirkorlar va fermerlarni taklif qilsak-da, muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi faollari, shu partiyadan saylangan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari bilan uyushtirilgan navbatdagi muloqotimizni yakunlaymiz. Kelgusi biz e'lon qilgan mavzu bo'yicha sizda savollar, qiziqtirgan mavzular bo'lsa, albatta mana shu ekranda aks etgan manzilga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar.